Ayasi, jonimga tegib ketding. Mashina minishni o'rgating, o'rgating deb. Agar bitta shtrafga tushgan, big'illatib o'zingga to'lataman. Jaqqa javob, o'zim to'layman. O'ting davay. O'tir. Sariq, sariq ayasi. To'xta, to'xta, uni xoram tormozni bos ayasi. Ana endi gay turgan bo'lsa, ikkovimizni ham shaqillatadi hozir. Dadasi, muncha asabiylashtirasiz, asabiylashtirganingizga mashina haydash esimdan chiqib ketyapti. Aytganimni qilib hayda ayasi bo'ldi. Oshiqcha kelib, oshiqcha yur. Vau. O chiroyli yigit. Yuring, qora bayramda aylantirib kelaman. Iya, nima deyapsiz? Devshaxon, sal uyaling. Mustahkamgina oilam bor, ha, ayasi? Xotinga xiyonat, vatanga xiyonat. Boring, yo'lingizdan qolmang. Hoppa. Voy vo, хотя бы nomeringizni bering. Qanaqa telefon nomer senim? Biz 3 yildan beri baxtli oilamiz, a? 1,5 yildan beri basmi dadasi? Qo'yaver, yosh bola ekan, aldab qo'yapman. Aha. Va singlim, meni ko'nglimga buni qora bayringiz bilan kirolmaysiz, tushundingizmi? Bizning mashinam chakan emas. 120 millionga olganmiz mashinamizni, ayasi. Iya, 82 million basmidi dadasi? Kreditlar bilan 120 million bo'lgan, qo'yaver. Ha, ha, ha. Yo'q, e. Keyin bu mashinaga faqat 92 benzin qo'yaman, singlim. 80 basmidi dadasi? Men hozirgi 80larni qo'ysam shaqir chuqur qo'yaryapti, ayasi. Shunaqa. Pulingiz ko'p ekanda unda. O Devishkaxon, shuni bilib qo'ying. Lopimdan 12 yildan keyin chiqsangiz ham, men faqat vafodor oilamda deyman, tushundingizmi? Bir umr deng dadasi, bir umr. A, rahmat, gaplashamiz. Bir umr ayasi, ko'rdingmi? Oldimdan 100 ta pari chiqsa ham senga umuman xiyonat qilmayman. Baxtimizga ko'z tegmasin. Sizga ishonaman dadasi. Hayda ayasi, rahmat.